Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan juda ham mazali krem ham, chiqanog'angi sirop bilan namlash ham talab etilmaydigan yumshoqqina rulet tayyorlaymiz. 2 ta olmani qirg'ichdan chiqarib, 4 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq koritsa, 1 choy qoshiq limon suvi aralashtirib olib qo'yamiz. Olmalarımızga maza kirib turadi. Endi esa xamirni tayyorlaymiz. Xamir uchun 300 gram quyultirilgan sut, zugushonli molko, ya'ni 4 dona tuxum va 50 gram o'simlik yog'ini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi tayyor aralashmaga 180 gram un, 1 choy qoshiq to'la razrfritil, 1 choy qoshiq vanilin solib, yaxshilab aralashtirib, xamir holiga keltirib olamiz. Xamirimiz tayyor. Endi bemalol pishirsak ham bo'ladi. Azizlar, mana endi sariyog'larimizni soldik, qo'yib chiqdik. Olmamizni ham bir tekisda joylashtirib chiqdik. Endi esa xamirni solamiz. Endi esa tayyor pishgan biskvit xamirimizni yaxshilab sovutishimiz kerak. Birinchi navbatda men 40 minut davomida sovutdim. Sovutgandan so'ng sekin-astalik bilan o'raymiz. O'rayotgan paytda ayrim joylari sinib ketishi yoki oz-ozdan yorilishi mumkin. Lekin qisi yo'q, bu unchalik ham bilinmaydi, chunki tarkibida olma bo'lgani uchun xamirni o'rayotganda sal-sal yorilishi mumkin. İki tomonni tekislab kesib olganimizda bu bilinmasdan ketadi. Mana ko'rib turganingizdek, o'zingiz xohlagan uslubda bezatishingiz mumkin. Manda ko'rib turganingizdek, qulupnay va xandon pista yanchilgani bilan bezatdim. Buni esa men muzqaymoq bilan dasturxonga tortishingizni tavsiya qilaman. Agarda retseptimiz yoqqan bo'lsa, albatta like qo'ying. İzohlaringizni esa albatta kutib qolaman. Xayr, sog' salomat bo'ling.